Qizlar, hozir solishtiruv bo'ladi. Bilasizlarmi nimani solishtiramiz? Highlighterlarni. Patrikda, bilasizlar, почти 44 dollarmi? 50 dollarga yaqin. Esimda yo'q to'g'risi. 40 nechidir dollar. Va 170 ming so'mlik LA Girl. Ikkalasini bu oddiy brand bilan luksuvi brandni hozir solishtiramiz. Ikkalasini ham ko'p ko'rgansizlar mani videolarimda. Bu kushonli, byudjetli variant. Mani magazinimda 175-170 ming so'm turadigan highlighter. Mamma esa почти 50 dollar turadigan Patrikdadan yangi highlighter. Buni rozovisini sizlar bilan test qildim, menga yoqmadi, qaytarib berdim. Oqini oldim, oqi eng yaltiriligi. To есть bu Patrikdan aynan shu highlighter anaqasi kolleksiyasidagi eng yaltiroq rangi. Patrikda tepasida anaqasi xol qilib turadigani, pastida quruq highlighter. Birinchi quruqini suramiz. Hozir anaqa toza kesticha oling. Chunki narigi kestichkamda Selena Gomez highlighterdan qolib ketgan qoldiqlar bor. O'ng tarafimga Patrikdani suramiz. Mana. Va ustidan anu yog'ligisini. Shunaqa surilishi shunaqa. Ko'playdi, birinchi yog'ini surib, ustidan quruqini suring dedi. Yo'q, instruksiyasida birinchi quruqni ustidan keyin yog'ini surish kerak deb yozilgan qizlar. Instruksiyasi bo'yicha qilmayman. Tak, mana. Bu tarafim Patrikda bo'ldi. Unda undoq qilamiz, bitsani ko'ringlar. Bu tarafimga oddiy kushonli highlighter qilamiz. Ko'p qilmaymiz, mana shu yetsa kerak. Nimaga aynan mana shu ikkalasini solishtiryapman? Chunki mamma highlighterim mana, ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqangi hol effekti berib turadi. Mamunga o'xshab. Mana. Bu taraf 170 ming so'mlik highlighter, bu taraf 50 dollarlik highlighter. Patrikda sal ko'proq yaltirilyapti, sal ko'proq. Lekin nima deb o'ylaysizlar? 50 dollarlik yaltirilashmi bu? Yoki 170 mingga mamun ham bo'radim. Nima deb o'ylaysizlar? Kommentariyada yozinglar qizlar, sizlar shu mana shu ikkalasini o'sha anchadan beri solishtirmoqchi bo'lib yurdim. Mana nakonetsda qildim shu narsani. To'g'ri, sal qishuvroq surib yordim. Bu prosta endi hozir artib tashlayman-u, lekin sizlarga ko'rsatish uchun mana shunaqangi surdim. Hatto highlighter bunaqa surilmaydi. Sizlarga ko'rinsin deb shunaqa uzun qilib surdim. Mana, yozinglar kommentariyada.